Assalomu alaykum shagirdim. Keling bugun kitabımızın 4-nizami haqida sohbatimizni davom ettirsak. Qancha yilli so'ylov kerak bo'lsa-da, az so'ylay degan 4-nizam haqida sohbat olib boramiz. Yana bir marta eslatib o'taman, bugun Robert Greene'ning Hakimiyatning 48-nizami kitobidan davom ettiramiz. Biz insonlarda sonday bir sezim var. Qancha yilli ko'p so'ylasak, soncha yilli odamlarga jag'ib o'tirman yoki o'zimda yaxshi tarafdan ko'rsatib o'tirman degan xiyolda ko'proq so'ylab qo'yamiz. Boshqalarga yaxshi ko'rinu niyatida ishimizdagi, yo'limizdagi narsalarni yetkazib bersak, qancha ko'p aytsak, odamlar soncha yilli bizga ishonadi, ishonimi ortadi degan niyatda ko'proq so'ylaymiz. Haqiqatында Robert Greene'ning fikri bo'yicha bu keri ta'sir etadi ekan. Qancha yilli biz ko'p so'ylasak, insonlarda soncha yilli ishonimsizlik paydo bo'ladi ekan. Ham haqiqatdan sizning kuchingizning qancha yillik ekanligini insonlarda gumon paydo bo'ladi ekan. Bir voqeani aytib beraman. Ludovik 14 haqida bo'ladi ko'ringimiz. Ludovik 14 sarayında vazirler ortasında ko'p debatlar, urushlar yuzaga keladi ekan. Bir hukumat masalasida qaror qabul etmoqda yoki bir nizomda yoki qandaydir bir masalani do'dalab o'tirgan vaqtida albatta urush qag'ish janjal kelib chiqadi. Odatda sol qatnashuvchilar ikki bo'lakka bo'linib olib, bir-birine qarshi hujum qiladi ekan. Albatta bu podsho bo'lgandan keyin oxirgi so'z podshoga beriladi. Podshoyim siz sheshib bering o'sha masalani deganimda Ludovik 14 hech tarafga qo'shilmaydi ekan. Senikida durust demaydi ekan, senikida durust demaydi ekan. Hech tarafga qo'shilmay, beg'ariz, betaraf bo'lib turadi ekan. Soncha urush janjallar soatlab davom etadi ekan, ayrim vaqtlari azalli kech davom etadi ekan. Bir masalani qarab chiqqan vaqtida oxirgi so'zni podshoga yuzlanib so'ragan vaqtida, "Al, podshohim, sizning fikringiz, oxirgi fikringizni ayting" degan vaqtida teqqana ol bir so'zni aytadi ekan. "Men o'ylanib ko'raman." Bo'ldi. Boshqa hech narsani aytmaydi ekan. Albatta oxirgi qarorni podshoning o'zi beradi. Qaysidir tarafdan ma'qul deb topsa, sol fikrda qaror deb chiqarishi mumkin yoki ulama ikki tarafga qo'shilmay o'zining qarorini berib qo'yishi mumkin. Lekin bu qarorning amalga oshirganligini hech kim o'ylaspaydi ekan. Sol qarorni amalga oshirib bo'lgandan keyin, aradan biroz vaqt o'tgandan keyin, sol debatda urush janjalida qatnashgan insonlar sol qarorning amalga oshganini ko'rgandan keyin jumoq chiqarатын bo'lgan ekan. Podshoyimiz demak bunday qarorga kelibdi degan. Bu Ludovik 14ning o'zine yarasa is taktikasi deb aytsak da bo'ladi. Sebebi qaysidir tarafga fikri bilan qo'shilib qolsa, o'g'an qarshi bo'lgan tarafga dushmanga aylanadi. O'sha dushmanlikning oldini olish uchun u hech tarafga qo'shilmaydigan bo'lgan ekan. Teqqana bir so'z bilan jumoqlanadigan so'zi. Men o'ylanib ko'raman. Agarda qandaydir usunday bir masalalarga aralashib qolsangiz, sizning fikringizni so'ragan vaqtida Ludovik 14ning usulidan foydalaning. Men o'ylanib ko'raman deng. Salomat bo'ling.